Ana aziz vatandaşlar, yo'lga chiqdik. 27 mart 2023 yil. Navbatdagi kreysimiz yo'lga chiqdi. Xudo xohlasa. Ana kreyslarimiz hammasi yo'lga chiqadi. To'lsa to'lmasa bizniki yuradi. Nasib bo'lsa. Mana ekrandagi raqamlarga telefon qilib kelaverasizlar. Ismim Jo'xbarman. Mashina yaxshi avtobusdan ketasizlar, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Mana yo'lga chiqdik. Sharoitlari mana telefon zaryad qiladigan joylari bor. Mana issiq suvlari bor, tualeti bor. Mana bilizer sirkmaslik uchun gigiyena qurilmalari bor. Xudo xohlasa telefon qilsalar joy biron qilib beraveramiz. Toshkentdan Moskvaga, Sankt-Peterburg, Nizhniy Novgorod, Kazan, Novosibirsk, Krasnodar, har xil yo'llar ketaveramiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.